Qishloq xo'jaligida g'alladan mo'l va sifatli hosil yetishtirish uchun erta bahordan mineral o'g'itlar bilan oziqlantirish, begona o'tlar, kasallik va zararkunandalarga qarshi kurashish kabi agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish kerak bo'ladi. Shu maqsadda Jizzax viloyatidagi g'alla maydonlarining mavjud holati mas'ullar va mutaxassislar tomonidan o'rganilib, fermerlarga zaruriy tavsiyalar berib borilyapti. Ko'kda quyosh charaqlab, havo harorati ham iliqlashdi. Tabiat uyg'onib, dalalarda bahorgi yumushlarga kirishildi. Dala chetlari tartibga keltirilmoqda, irrigatsiya tarmoqlari yaxshilanyapti. Yana bir muhim tadbirlar g'alla maydonlarida olib borilmoqda. Xususan Jizzaxlik bobo dehqonlar va soha mas'ullari kuzda ekilgan 80.400 gektar maydondagi g'alladan bu yil ham yuqori hosil olish harakatida. Shu maqsadda viloyat fermerlar kengashi, agroinspeksiya, urug'chilik instituti mutaxassislari, o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi vakillari dalalarda bo'lib, g'alla maydonlarini ko'zdan kechirishmoqda. Mavjud holatni monitoring qilish asnosida har bir fermerga zaruriy ko'rsatmalar berib borishmoqda. Fermer xo'jaligimiz 160 gektar g'alla ekkanmiz Alekseyevich navidan. G'allamiz rivoji hozirgi kunda yomon emas. Viloyatdan kelgan kengash raislar hammasi kelib, olimlar kelib, g'allachilik institutlaridan domlalar kelib, bizga tavsiyalarni berib ketdi. Birinchi navbat bugundan ertanga qo'ymasdan g'allamizga begona o'tga qarshi hamda so'liga qarshi ishlovni berib, orqasidan tezlik bilan suv ochish harakatini qilyapmiz. Albatta suvni ham sharbat suv bilan oqizib g'allaga ishlov beramiz. G'allamizni ko'chati yomon emas. Bu yilda 120-130 sentner hosil olamiz degan niyatda ishlab yotibmiz ekan. Ayni paytda fermerlarning asosiy diqqat e'tibori g'allani mineral va mahalliy o'g'itlar bilan oziqlantirish, shuningdek kasallik va zararkunandalar, begona o'tlarga qarshi kurashishga qaratilgan. Negaki bu yumushlarni o'z vaqtida sifatli tashkil etish orqali g'alladan ko'zlangan hosil olishga erishish mumkin. Shu bois g'allachilikda bahorgi dolzarb 40 kunlik tadbirlari seminar tarzida Arnasoy, Paxtakor, Zarbdor, Zafarobod, Sharof Rashidov, Do'stlik va Mirzacho'l tumanlarida fermerlar ishtirokida dala maydonlarida davom etyapti. Rivojdan orqada qolayotgan maydonlarga alohida ishlov berish borasida ham vazifalar yetkazilyapti. Har bir maydonlarning kesimida rivojlanish fazasiga qarab tavsiyalar beryapmiz. Mana shu maydonda ochiq maydon g'alla ekilgan. Bugungi bu yerda olib boriladigan agrotexnik tadbirlardan asosiy qismlari bajarilgan. Sulfat ammoniy o'g'iti berilgan, go'ng oqizib sug'orilgan, lekin hali bu yerda suli va o'tga qarshi hali ishlov berilmagan. Tezlikda eng uzog'i bilan bir haftaning ichida birinchi navbatda suliga, ikkinchi navbatda zangga qarshi profilaktik ishlov berish, uchinchisi suliniki bilan qo'shib begona o'tlarga qarshi tezda kurashni amalga oshirish kerak. Albatta, g'alla maydonlarida tashkil etilayotgan bu kabi seminarlar fermerlarning bilim va amaliy ko'nikmalarini oshirish, pirovard natijada g'alladan yuqori va sifatli hosil olishga xizmat qiladi.